aleyküm. Efirde bugün Madani Marif Yengilikler Dasturu. Bugün dasturumuzda Şark Renesansı Fenomeni, Davlatlar, Dinler ve Sivilizasyalar, Xalqaro Madani Miros Haftaligi iş başladı. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilishining 35 yilligi munosabati bilan o'tkazilayotgan ma'naviy ma'rifiy dasturlardan reportajlar. Ezgulik, bilim va ma'rifatni qurol qilib, jaholat va yovuzlik yo'lini to'saylik. Yashnobod tumanida o'tkazilgan tadbir shunday nomlandi. Endi shu va boshqa mavzular haqida so'z yuritamiz. Bugun O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha Butunjahon jamiyatining konferensiya zalida Sharq Renessansi fenomeni, davlatlar, dinlar va sivilizatsiyalar mavzusidagi madaniy meros haftaligining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbir davomida haftalikning vazifalari, yaqin kunlarda o'tkaziladigan tadbirlar va ularda muhokama qilinadigan mavzular haqida ma'lumot berildi. Xususan o'ziga xos ko'rgazmalar o'tkaziladigan joylar, ilmiy forumlar va zaralar bo'lib o'tadigan maydonlar haqida gapirildi. Dastlabki lavhamiz shu haqida. Ochilish marosimida mamlakatimizda davlat tomonidan fan, madaniyat va ta'lim sohalarida amalga oshirilayotgan islohotlar tilga olinib, Islom sivilizatsiyasi markazi haqida hujjatli film namoyish etildi. Unda davlatimiz rahbarining madaniy merosni o'rganish va saqlash bo'yicha ko'rsatayotgan sa'y-harakatlari, shuningdek, ta'lim dasturlarini joriy etish va Voskyu kongresslarini o'tkazish kabi tashabbuslar yoritilgan. Aytib o'tish joiz, bu tashabbuslar nafaqat madaniyat va tariximizni xorijda namoyish qilishga, balki chet ellik hamkorlar bilan tajriba almashishga xizmat qiladi. O'zbekistondagi Islom sivilizatsiyasi markazi direktori Firdavs Abduxoliqov o'z so'zida madaniy meros haftaligi Samarqandda o'tkazilgan 8-chi kongress doirasida boshlangan va tasdiqlangan bir qator yirik loyihalarning mantiqiy davomi hisoblanishini, endilikda ushbu loyihalarni ishlab chiqish jarayoni boshlanayotganini aytib o'tdi. 25-26 kunlarda mana shu Islom sivilizatsiya markaziga barchalaringizni bizga taklif qilamiz va o'sha yerda katta taqdimotlar bo'ladi. Ham xalqaro ekspert kengash a'zolari, ham ilmiy kengash a'zolari birgalikda yig'ilish o'tkazib, o'sha taqdimotlarni eshitib, ovoz beradi. Undan keyin shu loyihalar amalga oshirishni boshlanadi va qolaversa mana shu 10 kun davomida biz 60 ga yaqin shartnomalarni tuzamiz. Mana bitta misolni keltirsam, mana kino yo'nalishida bizga Turkiya telekanali bilan TRT telekanali bilan 10 seriyalik Turklar dunyosini merosi degan serialni mana imzolayapti shartnomani. Telekanal Kultura bilan Rossiya bilan biz yana 10 seriyali arxeologik qazimalar haqida o'sha filmlarni yaratishni imzolaymiz. CNN telekanali bilan mana bular CNN Euronews telekanal bizni madaniy merosimizni informatsion hamkorlar desa bo'ladi. Ular bilan ham shartnoma imzolaymiz. Madaniy meros haftaligi davomida O'zbekiston madaniyati, tarixi, boy madaniy merosi bo'yicha tadqiqot olib borayotgan ham milliy, ham xorijiy olimlarning 250 ga yaqin ma'ruzalari eshitiladi. Xorijiy hamkorlar bilan aloqalarni mustahkamlash, tajriba almashish, 30 ga yaqin memorandumlarni, 60 ga yaqin shartnomalarni imzolash, 100 dan ortiq qo'shma loyihalarni tasdiqlash rejalashtirilgan. Haftalik Voskyu 8-chi xalqaro kongressi va ma'rifat orqali jaholatga qarshi kurashish, ma'naviy qadriyatlarni asrab-avaylash va ijtimoiy munosabatlarni yaxshilash g'oyalari doirasidagi madaniy gumanitar mega loyiha hisoblanadi. 18-28 oktyabr kunlari haftalik doirasida Toshkent aholisi va poytaxt mehmonlari tashrif buyurishi mumkin bo'lgan ko'rgazmalar tashkil etiladi. O'zbekistonning boy tarixi va madaniy merosiga bag'ishlangan noyob ekspozitsiyalar, Temuriylar tarixi davlat muzeyi, Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik instituti, Alisher Navoiy nomidagi Milliy kutubxona va O'zbekiston tarixi davlat muzeyining Toshkent filialida namoyish etiladi.
O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilishining 35 yilligi munosabati bilan yurtimizdagi ta'lim muassasalari, tashkilot va korxonalarda keng jamoatchilik vakillari ishtirokida ma'rifiy tadbirlar o'tkazilmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri Adiblar xiyobonida tashkil etildi. O'zbekiston Milliy universiteti talabalari o'rtasida milliy qadriyatlarni keng targ'ib qilish va badiiy savodxonlik darajasini oshirish maqsadida milliy qadriyatlar sayli madaniy ma'rifiy tadbiri bo'lib o'tdi. Hozir shu haqida Milliy qadriyatlar namoyishiga aylangan mazkur tadbirda poytaxtimizdagi oliy ta'lim muassasalari professor o'qituvchilari, talabalar ishtirok etishdi. Unda oliy ta'lim muassasalari jamoalari tomonidan turli viloyatlarning milliy urf-odatlari, qadriyatlari, raqs va kuy-qo'shiqlari namoyish etildi. Aytish kerak, bu milliy qadriyatlar sayli birinchi marta o'tkazilmayapti. O'tgan o'quv yilida bahor oylarida buni o'tkizgandik. Shunda talabalarimizga juda ham yoqqan. Atrofni kuzatayotgan bo'lsa, hammasida ko'tarinki kayfiyat. Bunday tadbirlar faqatgina talabalarimizni nafaqat adabiyotga oshno qiladi, balkim ularni bugungi kun ta'lim metodikasida o'ziga xos yondashuv, vatanparvarlik hissini singdirishda bir o'ziga xos metod sifatida qabul qilishimiz mumkin. Shuning uchun bunday tadbirlarimizni har kuni har doim o'tkazishimiz faqat talabalar uchun foyda keltiradi deb o'ylayman. Bu yerda institutimiz o'zini amaliy san'at asarlari, shu bilan birga mahorat darslarini o'tkazishyapti. Talabalarimiz o'ziga xos blender qilyapti. Mana shu yerdagi muhitni chizib, bu ham ijodini bir qismiga o'ziga yarasha ta'sir ko'rsatadi. Shuningdek, Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti jamoasi ham ushbu saylda faol ishtirok etdi. Unda talabalar tomonidan bejirim tarzda ishlangan zargarlik, kulolchilik buyumlari yig'ilganlari e'tiborini tortmay qolmadi. O'zbekiston Milliy universiteti talabalari ushbu tadbirga o'zlarini badiiy ijodiy chiqishlar bilan qatnashyapti. Sport yo'nalishida qatnashyapmiz, zakovat tanlovlarida qatnashyapmiz. Tadbir ko'tarinki ruhda o'tayapti. Talabalar o'zlarining bu yerda zargarlik, to'qimachilik, kulolchilik mahsulotlari bilan, rasmlar bilan qatnashyapti, rasmlar tanlovi bilan qatnashyapti. Umuman bunday tadbirlar talabalarni shu ijodlarini namoyon qilishida bir katta imkoniyat bo'ladi. Shu bilan bir qatorda tadbirda talabalar tomonidan folklor, xalq og'zaki ijodidan chiqishlar, adiblar hayoti va ijodiga bag'ishlangan sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Bundan tashqari, zakovat intellektual o'yini ham tashkil etilib, unda barcha oliy ta'lim muassasalari jamoalari o'zlarining bilim va salohiyatini, zukkoliklarini ko'rsatishdi. Shuningdek, milliy o'yinlardan kurash va arqon tortish musobaqalari ham o'tkazildi. Bugungi tadbirimizda turli universitetlar bilan birga Milliy universitet ham o'z namoyishlarini ko'rsatib bordi. Bugun bizda aynan rassomchilik va sport turlari yoritib berildi. Bu kabi tadbirlar bizda har yili bo'ladi. Aynan bu safargisi juda shukuhli bo'ldi. Turli qo'shiqlar, aktyorlarimiz kelib monologlar ijro etishdi. Bu kabi tadbirlar ko'proq bo'lishini xohlagan bo'lar edik. Tadbirda talabalar tomonidan namoyish etilgan milliy urf-odatlarimizni o'zida aks ettirgan badiiy sahnalashtirilgan chiqishlar barchaga birdek manzur bo'ldi. Mavzuni davom ettiramiz. Fanlar akademiyasi O'zbek tili, adabiyoti va folklori institutida O'zbek tili taraqqiyoti va targ'iboti mavzusidagi respublika ilmiy amaliy anjumani bo'lib o'tdi. Unda so'zga chiqqanlar til, alifbo va imlo bilan bog'liq masalalar yuzasidan ma'ruzalar bilan ishtirok etishdi. Til davlat timsoli, millatning ma'naviy va madaniy boyligi hisoblanadi. Uni asrab, avaylash, boyitish va kelajak avlodlarga yetkazish barchamizning muqaddas burchimiz hisoblanadi. Bugungi ilmiy amaliy anjuman ham aynan mana shu maqsadlarda tashkil qilingan. Ilmiy amaliy anjuman O'zbek tilini rivojlantirish jamg'armasi, davlat tilida ish yuritish asoslarini o'qitish va malaka oshirish markazi hamda yozuvchilar uyushmasi hamkorligida tashkil etildi. Tadbirda taniqli shoirlar, yozuvchilar, institut professor o'qituvchilari hamda talabalar ishtirok etdi. Anjumanda O'zbek diplomatik tili va uning pragmalingvistik jihatlari, imlo qoidalarini tuzish tajribasidan, O'zbek tili ish yuritish terminologiyasining ayrim xususiyatlariga doir vizual poetik matnlarda grafik birliklar tasnifi, abstraksiya ilmiy tadqiqot metodi sifatida mavzularda ma'ruzalar o'qildi. Bugungi konferensiyani agar bir dasturiga e'tibor beradigan bo'lsak, bugungi konferensiyada bir-biridan dolzarb, ya'ni o'zbek tilini taraqqiyotini ko'rsatadigan, targ'ibini ko'rsatadigan o'zbek tilini davlat tili sifatida amal qilishini ko'rsatadigan juda chuqur mazmunli maqolalar qamrab olingan.
Endi agar shu konferensiyaning ahamiyatiga to'xtaladigan bo'lsak, bu konferensiyaning ahamiyati juda katta. Birinchidan, bu konferensiyada hozir mana Zoom platformasi orqali ham tashkil qilingan va unda respublikamizdagi oliy va ilmiy ta'lim muassasalarini professor-o'qituvchilari ham o'zini maqolalari bilan qatnashyapti va ularda shu o'zbek tilining taraqqiyoti, targ'iboti bilan bog'liq chuqur mazmunli maqolalar, ma'ruzalar qamrab olingan. Endi bevosita bu konferensiyani tashkilotchi sifatida bizning institutimizda ham juda katta ishlar amalga oshirilyapti keyingi yillarda. Ayniqsa shu davlatimiz rahbarini alohida farmoni bilan o'zbek tilini 2020-2030 yillarda rivojlantirish konsepsiyasi qabul qilingan va bu konsepsiya doirasida bizning institutimizga o'zbek tilini barcha sohalarini qamrab oladigan katta-katta vazifalar qo'yilgan. Tadbir davomida o'zbek tili nafaqat muomala vositasi, balki xalqning madaniyati, urf-odati, uning turmush tarzini ifodalovchi vosita ekanligi hamda ma'naviy qadriyatlarimiz bizga ona tilimiz yordamida meros bo'lib qolganligi to'g'risida fikrlar bildirildi. Shuningdek, til ona kabi azizligi, o'zbek tilimiz hech qaysi tildan kam emasligi to'g'risida ta'kidlandi. Anjuman o'zbek tilining davlat tili sifatidagi taraqqiyoti, zamonaviy o'zbek tilshunosligining ustuvor yo'nalishlari, o'zbek tili tarixi, shevashunosligi va terminologiyasining dolzarb masalalari nomli shobalarda davom etdi. Hozirgi vaqtda dunyo bo'ylab 7000 dan ziyod tillar mavjudligi e'tirof etiladi. Lekin ayanchli tomoni har yili o'rtacha hisobda 25 ta til o'lik tillar safiga qo'shiladi. Faqatgina mana shu 7000 miqdordagi tillarning 6%igina bugun davlat tili yoki xalqaro tillar maqomiga ega. Shu jihatdan olib qaraydigan bo'lsak, o'zbek tili ham davlat tili sifatida jahon minbarlaridan o'z o'rnini egalladi va dunyo tillari safida katta minbarlarda o'z jarangini sochib bormoqda. Bugungi o'tayotgan konferensiya ham amaldagi o'zbek tilining davlat tili sifatidagi maqomini ko'rsatishga, sohada mavjud bo'lgan kamchiliklarni hamda muammolarni bartaraf etishga qaratilgan va bugungi konferensiya dasturiga qo'yilgan mavzular ham til nuqtai nazaridan yoki davlat tilini o'zbek tilini davlat tili sifatidagi maqomini mustahkamlashga qaratilgan ishlarning samarasi va muammolarning yechimiga qaratilgan konferensiya sifatida e'tirof etishimiz mumkin bo'ladi. Anjumanda professorlar onlayn shaklda ham ma'ruzalar o'qishdi. Ishtirokchilarga institut tomonidan esdalik sovg'alari topshirildi. Til bayrami bilan bog'liq yana bir tadbir poytaxtimizdagi 5-chi umumta'lim maktabida o'tkazildi. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan tashkil qilingan yilning eng yaxshi o'zbek tili o'qituvchisi respublika tanlovining g'olib va sovrindorlari aniqlandi. Tadbir tafsilotlari navbatdagi sharhimizdan o'rin olgan. Tadbirni Vazirlar Mahkamasining Davlat tilini rivojlantirish departamenti rahbari Nodirjon Xolbutayev kirish so'z bilan ochib berdi. U o'z nutqida fidokorona mehnat qilayotgan, o'zining yuqori kasb mahorati, yorqin iste'dodi va ijodi hamda yosh avlodni vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalash borasida alohida namuna ko'rsatib, soha rivojiga munosib hissa qo'shib kelayotgan o'qituvchilarga minnatdorchilik bildirdi. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan har yili an'anaviy ravishda yilning eng yaxshi o'zbek tili o'qituvchisi tanlovi o'tkazilib kelinmoqda va bu tanlovimiz har yili o'zbek tili, ona tili fan o'qituvchilarimiz o'qituvchilari tomonidan juda katta qiziqish bilan kutib olinadi va mana bugun tanlovimizning respublika bosqichi g'oliblari aniqlandi, taqdirlandi. Tanlovni o'tkazish jarayonida biz bitta narsaga amin bo'ldikki, bunday tanlovlarning o'qituvchilar o'rtasida, ustozlar o'rtasida o'tkazilishi juda katta ular uchun, o'qituvchilarimiz uchun bilim mahorat sinovi bo'ldi yana bir bor. Va o'z navbatida bunday tanlovlar o'qituvchilarimizni yanada o'zlarini shu fan yo'nalishlarida, o'zbek tili, ona tili va boshqa shu fan yo'nalishlarida o'zlarini ustlarida yanada ko'proq izlanishlari, intilishlariga juda katta motivatsiya bo'ldi. Yilning eng yaxshi o'zbek tili o'qituvchisi tanlovida faxrli birinchi o'rinni olganimdan juda ham xursandman. Bu natijaga erishishim uchun yordam bergan avvalo ustozlarimga mingdan ming rahmat va meni mana shu o'ringa munosib ko'rgan hakamlar hay'atiga ham o'zim minnatdorchilik bildiraman. Bu juda ham katta mas'uliyatni zimmamga yuklayapti. Bundan keyingi faoliyatimda ham o'quvchilarimga yanada chuqurroq bilim berishga, bor salohiyatimni ishga solishga qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Bugun hayajonlarim juda ham cheksiz. Tasavvur
tasvirlab bera olmayman. Qalbimda o'tayotgan shukronalik hislari, xursandchilik hislarini. Albatta, mana shu yilning eng yaxshi o'zbek tili o'qituvchisi respublika tanlovini tashkil etilganligi, bu biz o'qituvchilarga o'z ustida ishlashi uchun, o'zlarini oldiga qo'ygan maqsadlarga erishish uchun bir katta biz uchun yordam, imkoniyat deb bilaman. Men mana shu tanlovni o'tgan yildan beri nizomlar bilan tanishib, harakat qilib, o'zimni ustimda ishlab, qo'shimcha o'sha darslarda qo'llash mumkin bo'lgan darslarni yana ham samaraliroq tashkil etish bo'yicha turli usullarni ustida ishladim. Ta'lim yo'lida barcha nimaki bizga imkoniyat berilayotgan bo'lsa, barchasiga yutuqqa, faqat yutuqqa erishishni maqsad qilib qo'ydim. Allohga shukr. Mana 2 yildan beri faqat qaysi ko'rik tanlovida qatnashmay yoki o'quvchi tayyorlamay albatta yutuqqa erishib ketyapman. Tadbir davomida poytaxtimizdagi O'zbekiston davlat konservatoriyasi o'quvchilari o'z qo'shiqlari bilan yig'ilganlarni xushnud qildi. Tadbirda ko'rik tanlov doirasida yurtimizning turli viloyatlaridan tashrif buyurgan, xususan Xorazm, Buxoro, Farg'ona, Jizzax viloyati hamda Qoraqalpog'iston Respublikasidan jami 28 nafar g'olib o'qituvchiga yilning eng yaxshi o'zbek tili o'qituvchisi nomli diplom va nominatsiyalar topshirildi. Shu kunlarda respublikamizning barcha umumta'lim maktablarida pedagogik jamoalarning ota-onalarga murojaatlari tashkil etilmoqda. Ezgulik, bilim va ma'rifatni qurol qilib, jaholat va yovuzlik yo'lini to'saylik shiori ostida o'tkazilayotgan ushbu tadbir Yashnobod tumanidagi 255-chi umumta'lim maktabida ham bo'lib o'tdi. Hozir shu haqida. Tadbirda so'zga chiqqanlar o'quvchilarning xulq-atvori, ularning tarbiyasida oilaning o'rni muhimligi to'g'risida fikr yuritdi. Shuningdek, ota-onalarning fikr-mulohazalari va takliflarini o'rganish, faol ota-onalar kuzatuv kengashini shakllantirish masalalari ham muhokama qilindi. Bizning mahallamiz fuqarolari 255-chi maktabga qatnashadi. Mana shu 255-chi maktabda juda ham ko'p tadbirlar o'tkazilib turiladi. Avvalambor prezidentimiz ta'lim tarbiyaga bergan juda ham katta e'tiborlari, juda ham katta sarmoyalari mana shu 255-chi maktabda juda ham yaqqol ko'rinadi. Mana shu maktabda biz har haftada kitobxon onaxonlar va shunga o'xshagan zukonlar, shunga o'xshagan juda ko'p o'tkaziladigan tadbirlar shohidi bo'lamiz. Men juda ham xursandman. Bizani Toshkent shahrimizda, Yashnobod tumanimizda mana shunaqa ilg'or maktablar borligiga, mana bugun ham psixologlar chaqirib, ota va onani bola tarbiyasidagi roli, bolani hayotdagi, jamiyatdagi roli to'g'risida juda ham katta bir tadbir o'tkazilmoqda. Bu kelajakda o'sha o'sib ulg'ayotgan yosh avlodlarimizni to'g'ri yo'lga yo'naltirishga, to'g'ri yo'lda tarbiya qilish juda ham katta yordam beradi. Uchrashuv doirasida ota-onalarga ushbu maktabda yaratilgan qulay shart-sharoitlar tanishtirildi. Shuningdek, o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish, ularni turli kasb-hunarlarga o'rgatish maqsadida maktabda 10 ortiq to'garaklar ochilganligi, ularga 1000 nafardan ortiq o'quvchilar jalb qilinganligi ta'kidlandi. Xususan, qiziqarli matematika, ona tilim, jon tilim, zukko bolajon, yosh kitobxonlar to'garaklari shular jumlasidandir. Uchrashuv davomida ota-onalar pedagoglar jamoasiga o'zlarining kerakli taklif va mulohazalarini bildirib o'tishdi. Yurtboshimizning shaxsan o'zlari o'qituvchilarni moliyaviy, ijtimoiy hamda huquqiy qo'llab-quvvatlashni ta'kidlab keldilar. Shaxsan men o'zimni misol qilib oladigan bo'lsam, xalqaro tan olingan sertifikat bir sertifikatiga egaman va har oylik maoshimda 50% ustama olib kelyapman. O'qituvchilarga berilgan bu imkoniyatlardan oqilona foydalanib, kelajak avlodga sifatli ta'lim berish hamda ularni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga o'z hissamni qo'shayotganimdan juda ham xursandman. Uchrashuv yakunida namunali o'quvchilarning ota-onalariga maktab jamoasi tomonidan minnatdorchilik bildirildi. Siz bugun yangiliklar dasturi bilan tanishdingiz. Bizda hozircha shular. Xayr, salomat bo'ling.